Yosir, брат. Qani? Qani? Har kun mashida уже shom bo'ldimi boshlanadi. Mana shunaqa paytda boshlanadi. Kundan beri shunaqa bo'ladi ekan. 10 kundan beri. Hozir mashida tom ustida yugurdi. Yo'q-a. Bu yerda edi, keyin nari tomonga o'tdi. Xo'p. Xullas do'stlar, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Har kuni mana shu ahvol ekan. Shom bo'ldi, bo'ldi. Har kuni mana shu ahvol. Soat 2-3 gacha yarim tunda. 2-3 gacha faqat quva-quva har kuni. Har kuni shunaqa ekan. Aka dumi bor ekan, mana buni kuchdan ko'rib turadi hozir. Kim ko'rdi? Dumi bor ekan, mana kuchdan. Assalomu alaykum. Dumi bor ekan u. Qora. Yo'q-e? Maska bo'lisham. Ko'rdingizmi? Ikkita oyoqda yuribdi. Ikkita oyoqqa yuribdi. Ikkita oyoqqa yuribdi deysizmi? Uyi egasi ham hozir tovush chiqdi dedi şeyda. Egasi shunday dedi. Dumi bor. Mana shu tomdan qanday bir kengu keng. Ha, bo'yi bir shuncha narsami? Ikkita oyoqda yursa egilib yuradi. Qaylimonni bor. Ikki oyoqda yugurib.